Ha, oyog'i kuygan tovuqqa o'xshab bu yoqdan bu yoqqa yuryapsiz. Ko'chada bitta ko'ylak ko'rgandim. Bilasiz, menga pul kerak. Pul bering. Ha, nechi pul ekan? 300 dollar. 300 dollar kichkina pul emas. Так что давай bitta o'yin o'ynaymiz. E, yo'q, men siz o'yinlaringizni bilaman. Iloji yo'q narsalar aytasiz, men yana yutqazaman, yana pul bermaysiz menga. Mani bugun kayfiyatim zo'r. Oddiy va oson o'yin. Bir pasda shu pulni olib ketishing mumkin. Bo'pti, давай. Mana bu san so'ragan 300 dollar. Yutsang olasan. Mana bu salfetka. Mana shu salfetkani shunchaki mani qo'limni halqasiga tushirib bersang bo'ldi. Voy, bo'ldimi? Shumi? A, tushirishi oson-ku. Ha, yetdimi? Mani kayfiyatim zo'r. O'xshamadi. Ma 300 dollar. Tez choy damla.